Bugün avvalambor assalomu alaykum. Bugün ikki xil taymni guvohi bo'ldik. Birinchi taymda yaxshi o'ynadik. Gol ham urdik. İkinci taymga ozgina majburiy o'zgarishdan keyin yana planlarimiz ozgina nima bo'lib ketdi, o'zgarib ketdi. Nu baribir Jizzax yaxshi komanda. Biz ham ular ham yaxshi. Nima deyman? Menimcha bu haqiqiy durangga mos adolatli hisob bo'ldi deb o'ylayman. O'yinga qadar boshqa bir nima yo'q, savol bo'lsa gapiring. Rahmat. Savol. Marhamat. Davom birinchi taym juda yaxshi o'ynagandi va bir qarashda shunaqa xatolar bo'ldi, bugun ham qiziq o'sha g'alaba seriyasi davom ettiradigan ko'rinadi dedik. Ikkinchi bo'limda o'yin aksi o'zgardi. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Endi to'g'risi ikkita jamoaga ham o'yin bugun qiyin bo'ldi-da. Men bilmadim nima uchun bizlardan so'ramasdan oldin bugun 20 minut 25 minutdan keyin jamoalarga suv berish kerak edi. Bunaqa issiqda ikkita komanda o'ynayapti-da. Ular ham o'yin olmadi, biz ham o'yin olmadik. Men bu bilan nima qilmoqchi emasman. Vodopoyga ruxsat bermadi. Sababini bilmayman nima uchun. И baribir havo ham issiqlik qildi. Ikkita komandani ham o'yini bir xil tempda davom etdi deb o'ylayman. İkinci taymda birinchida o'ynamaganmiz. Ha. Endi ikkinchi taymda o'ynamaganimiz sababi majburiy o'zgarish bo'ldi, baribir u ham darro ta'sir qildi-da. Qanday Nurmetov ham tushib birdan qaray olmadi. O'ynolmadi. Aynan baribir biz keyin shotni saqlab qolish uchun majburiy keyin o'yinchi almashtirishga majbur bo'ldik-da. Shot ular ham ular hujumchini ko'paytirdi. Biz baribir himoyalanib shotni saqlab qolish uchun zamina qildik oxirgi 10 minutda. Ikkinchi taymning boshidan Jasur Hasanov tushgandan keyin o'zini qanotida tushishi bilan hukmronlik o'rnatib oldi. Ya'ni har bitta taktikada Shiroz viloyatidan o'tib ketdi, boshqa o'yinchi kelsa o'tib har urinishda zo'r-zo'r narsa qildi jarima maydonchasiga. Lekin negadir o'sha Imon aynan o'sha Hasanovga qarshi o'ynayotgan o'ng qanot himoyachisini hisob tenglashgandan keyin almashtirdi. Jasur Mustafoyev unga o'tdi-ku u bilan o'ynadi. Ertaroq shu gol o'tkazib yuborsa oldinroq almashtirish iloji yo'q, chunki har bitta vaqtlarda o'tib ketayotgandi Sherali Jo'rayev. Biz Sherali Jo'rayevni Jasur Hasanovni yenga olmadi emas, uni almashtirmadik. Keyin oxirgi oldinga yarim himoyadagi o'yinchimiz yordam bera olmaganligi uchun Sherali Jo'rayevni yarim himoyaga chiqarib İbrahim'ni yana hücumga qo'ydik-da. Ya aytmoqchi bo'lganim, keyin almashtirganingiz sababini bu bilan izohlang. O'z tushi bilan Hasanov o'zini qanotiga ustunlik qo'ydi-da va almashtirganiga qarshi o'ynayotgan o'yinchini to'p gol o'tkazib yuborishdan oldinroq almashtirib ko'rish iloji yo'qmi? Endi u almashtirish ham hammasi bar rejamizdan bo'lmadi, majburiy bo'ldi. Sherali Jo'rayev ham yomon o'ynamadi, endi bir o'zi bo'lib qoldi o'sha qanotda. Ozgina Jasur baribir tajribali o'yinchi, dam olib nima deydi, sveji chiqdi, ikkinchi taym chiqdi. Men bilmaymanki, Salim undan kuchliroq, Salim buni u uchun almashtirganimiz yo'q, u uchun emas. Biz o'zimiz taktikamizni Sheralni oldinga surdik, shu uchun Salimni bu yoqqa chiqardik. Rahmat. Savollar yo'qmi? Ulamasa matbuot anjumani birinchi qismini yakunlaymiz. Rahmat.